Bir sohada siz bittasiz. Sizga teng keladigani yo'q. Ilmda, hunarda, muomalada, axloqda. Siz shunday bir axloqingiz go'zal bo'lsinki, sizni yoningizga keladigan bitta odam bo'lmasin, bitta bo'ling. Hunaringizda shunaqa bo'lingki, sizga birov yetishni orzu ham qilmasin, yetolmaymiz unga biz. Tog' bo'ling. Alloh taolo tog'ni yaxshi ko'radi deganda shuni tushuning. Peshqadam bo'ling. Eng ilg'or odam bo'ling, eng zo'r odam bo'ling. Barakangiz kamayishining asosiy 5 ta sababi. Eng asosiysi beshinchisi. Birinchisi noshukrlik. Alloh bergan ne'matni qadrlamaslik, doim boshqalarnikiga hasad bilan qarash barakani ketkazadi. Ikkinchisi noto'g'ri aralashgan rizq. Halol mehnatsiz, adolatsiz yo'l bilan topilgan har bir luqma barakani yuvib yuboradi. Halol oz bo'lsa ham barakali bo'ladi. Uchinchisi kibr va minnat. Biror yaxshilik qilib uni eslatish, minnat qilish yoki o'zini ustun qo'yish bu barakani yo'qotadi. To'rtinchisi namoz va duoni e'tiborsiz qoldirish. Alloh bilan aloqa uzilsa, hayotda tinchlik va baraka yo'qoladi. Duo va ibodat barakani qaytaruvchi eng qudratli kalitdir. Va nihoyat beshinchisi gunohni yengil olish. Ba'zan inson gunoh qiladi, bu insoniy hol. Ammo undan ham xavfliroq narsa gunohni mayda narsa. Hamma shunday qiladi-ku.